Yaqinlaringizga quvonch va shodlik ulashuvchi go'zal va betakror ovoz sohibasi Sevara Ziyo bilan tabriklar vaqti. Dada. Assalomu alaykum, xayrli kun. Va alaykum assalom. Kayfiyatlaringiz, sog'liqlaringiz yaxshimi, salomatmisiz? Yaxshi, Xudoga shukur. Mirzo Abdulla aka, hoji aka. Qanday? Judayam yaxshi. Mening ismim Sevara Ziyo, radio boshlovchisi bo'laman. Ayni xayrli va fayzli daqiqalarda bugun shukrona kuningiz va ushbu qarsaklar ostida aytingchi, men orqali sizni kim tabriklayapti? Siz orqali meni tabriklang, yaqinlarim nihoyatda ko'pda. Hozir aytsam juda ham ko'p gapiraman. Falonchimi, tikuvchimi deb meni jigarlarim bo'lsa kerakda. Umrlari uzoq bo'lsin. Ha, albatta, sizni doim yaxshi ko'rib qoluvchi